Qurilish maydonchalarida yil davomida 290 kishi baxtsiz hodisa oqibatida halok bo'ldi. Qurilish maydonchasida ro'y beradigan baxtsiz hodisalarning deyarli 60%ini tepalikdan yiqilib tushish tashkil etadi. Qurilish maydonchasidan yiqilib tushmaslik chora-tadbirlari nimadan iborat? Yiqilib tushish xavfi bo'lgan qurilish maydonchasida maxsus chidamli yo'lakchalarni o'rnating. Yiqilib tushish xavfi bor bo'lgan yo'lakchalarda, o'tish joylarida va chuqur bor joylarda himoya ushlagichlarini o'rnating. Yiqilib tushish xavfi bor bo'lgan chuqurlarni chidamli qopqoqlar bilan mahkam yoping. Yo'lakchalar o'rnatish mumkin bo'lmagan joylarda yiqilib tushishni oldini oluvchi himoya setkalarini o'rnating. Doim himoya kaskalari, himoya kamarlari va himoya botinkalari kabi himoya vositalaridan foydalaning. Sizning himoyangiz sizning qo'lingizda. Chet elliklarga ham xavfsiz Koreya. Bu tadbir Mehnat va Mehnat muhofazasi vazirligi hamda Xavfsizlik va sog'liqni saqlash korporatsiyasi tomonidan amalga oshirilmoqda.